Futbol millionlar o'yini. Sportning bu turi haqida bugungi kunda eshitmagan yoki bilmagan inson kam. Turfa olam hozirgi videorolikida sizning e'tiboringizga yutqazib qo'ygani uchun juda og'ir jazolangan futbol bo'yicha terma jamoalar haqida hikoya qiladi. Marhamat, tomosha qiling. 1952-yilda sobiq Sovet ittifoqining rahbari sanalmish Iosif Stalin Yugoslaviyaning rahbari bo'lgan Iosif Broz Tito bilan kelishmay qoladi. Ayni shu yili Yugoslaviya bilan sobiq Sovet ittifoqining futbol bo'yicha olimpiya jamoalari bir guruhga tushib qolishadi. Birinchi uchrashuv durang bilan nihoyasiga yetadi va unda hisob 5-5. Keyingi javob uchrashuvi Tamperda bo'lib o'tadi va unda sobiq Sovet ittifoqining jamoasi eslab qoling 1-3 hisobida mag'lubiyatga uchraydi. Ularni Kremlda tasavvur qiling shaxsan Iosif Stalinni o'zi bilan uchrashuv kutardi. Uchrashuv nihoyasida jamoadagi barcha o'yinchilar va murabbiy xizmat ko'rsatgan sportchi unvonidan mahrum etildi va ularga qariyb ittifoqdagi barcha eshiklar yopib qo'yildi. Mana jazo. 1970-yilgi futbol bo'yicha jahon chempionatiga chiqish uchun ikkita jamoa so'nggi uchrashuvni o'tkazish kerak edi. Ulardan biri Salvador, yana biri esa Gonduras edi. Uchrashuvni jamoalar qurolli kuchlarning himoyasidagina o'tkazishdi. Biroq qurbonlar soni 1000 kishidan oshib ketdi. 1969-yilning 24-iyunida stadionga Salvador e'tibor bering qo'shin kiritdi. Muxlislarning tartibsizligi shu darajada yuqori nuqtaga ko'tarildiki, bu uchrashuvning o'zida ham bir necha ming kishi olamdan o'tdi. Janubiy Afrika Respublikasida bo'lib o'tgan jahon chempionatida Nigeriya qatnasha olmadi. Bu jamoa o'z guruhida so'nggi o'rinni egalladi va chempionat bilan xayrlashdi. Uning natijalari oldiniga yomon emasdi, biroq Argentina, Gretsiya va Janubiy Koreya bilan bir guruhdan chiqish ular uchun juda og'irlik qildi. Jamoa ona vataniga qaytib kelgandan keyin Nigeriyaning prezidenti Jonathan Goodluck xalq oldida nutq o'qib, hammadan jamoaning omadsizligi uchun uzr so'radi, ammo uning ichidan nimalarni o'ylayotganini hali hech kim bilmasdi. Nigeriya prezidenti nutqini tugatib, jamoa bilan uchrashdi va mana qaror. Nigeriyaning futbol bo'yicha terma jamoasi yaqin 2 yillikda hech qanday musobaqada ishtirok etmaydi. Shunday bo'ldi ham. Xitoy Xalq Respublikasidan jahon miqyosida olib qaraydigan bo'lsak, sobiq Sovet ittifoqining hidi keladi. Ya'ni diktatura. Endi isbot. 2013-yilda Xitoy terma jamoasi Tailand terma jamoasiga 1-5 hisobida yutqazib qo'yadi. Bu ular uchun juda qimmatga tushdi. Sababi o'sha kuni Xitoyning rahbari Si Szinpinning 60 yoshga to'lgan, ya'ni tug'ilgan kuni edi. Jamoaning yutqazganini ko'rgan muxlislar ularni avtobuslarini ancha vaqtgacha hech qayerga qo'yib yubormay, ularni soatlab haqorat qilishdi. Keyin esa haqorat jazoga aylanib ketdi. Jazo esa mamlakat rahbari tomonidan qo'llandi. 2013-yil Tailand bilan o'tkazilgan uchrashuvdagi jamoa sardori va murabbiy 10 yilga ozodlikdan mahrum etildi. Jamoaning uchrashuvda ishtirok etgan qolgan a'zolari esa 6 yil qamoq jazosi bilan jazolandi. Mana sizga futbol. Shimoliy Koreya deganda hammani ko'z oldida diktaturaga asoslangan mamlakat gavdalanadi. Bu fakt. Janubiy Afrika Respublikasida bo'lib o'tgan chempionatdagi mag'lubiyati uchun jamoaning murabbiyi tasavvur qiling konslagerga jo'natildi. O'shanda Shimoliy Koreya terma jamoasi Portugaliyaga 0-7 hisobidan mag'lub bo'lgan edi. Murabbiy Kim Chen Hun bu meni aybim, bollada ayb yo'q deb jamoa futbolchilarini muqarrar qamoq jazosidan qutqarib qoldi. Bunday hol Shimoliy Koreya uchun yangilik emas. Mana tarixiy fakt. 1966-yilgi jahon chempionatida mag'lub bo'lgandan keyin Shimoliy Koreya terma jamoasining faqat birgina hujumchisi qamalmay qolgan. Boshqa hamma jamoa a'zolari Shimoliy Koreya aeroportidan to'g'ri konslagerga jo'natilgan. Yoqqan bo'lsa sizdan like, turfa olamni kuzatishda davom eting. Eng yangi ma'lumotlar oldinda.